Ertasiga ikkinchi sinfga tushadi. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 25-aprel, haftani juma kuni. Mana shu hozir shu turishi necha yoshga tushadi? Eng kichkinasi. Bu eng kichkinasi ekan, 6 yoshga tushar ekan. Necha pul shu? 30. Оптом ga 28. Pachka narxi Pachka narxi. 28 ming so'm, a? Kattasi uchinchi sinfga tushadi. Eng kattasi 3-sinfga ekan, uni ham narxi bir xil, a, 28 ming. Pachkalar nechtadan? Ikkita, uchta размер. Uchta, unisi ikkitada, buni ikkitada. Bunisi ikkitadan bo'lar ekan, a, ikkitadan, uchtadan bo'lar ekan. Donaga ham sotyapsiz? Dona yo'q. Faqat pachka. Yaxshi. Buni oladiganlar nomeringiz bormi? Bor nomer. Ayting nomeringizni. O'sha nomerini berib yuboraman. Ha, bo'ldi, aytavering. Hozir nomerlari 91lik 747 747 79 11. 79 10, a? Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Materiali Turkiya habashakiliga. Yaxshi. Buni shortliklari ham chiqyapti. Yangi polasaliylari ham chiqyapti. Zo'r.